Assalomu alaykum do'stlar. Demak, jahon chempionati boshlanmoqda mana. Jahon chempionati o'yinlari vaqtlari qachon bo'lishi va unda ishlaydigan asosiy sharhlovchilar ismlari, nomlari ma'lum bo'ldi. Demak, jahon chempionati bizda ko'rib turganlaringizdek 20 noyabr kuni soat 21:00 O'zbekiston vaqti bilan Toshkent vaqti bilan soat kechki 9:00 boshlanadigan bo'ldi. Demak, birinchi o'yin Qatar Ekvador o'yini bilan boshlanadi. Asosiy matchlar vaqtlari mana ko'rib turganingizdek soat 9:00, kechki 9:00, kechki 6:00 va kechki 12:00 belgilangan asosiy o'yinlar. Mana ochilish o'yinini Xayrulla Hamidov va Davron Fayziyev sharhlab borishi ma'lum bo'ldi. Bundan tashqari bir qancha birinchi turda qiziq markaziy o'yinlar bor. Misol uchun ikkinchi o'yin Angliya-Eron o'yini, Davron Fayziyev sharhlaydi. Argentina-Saudiya Arabistoni o'yini ham bor ekan. Osiyo vakili Argentina bilan o'ynaydi. Shuningdek, 23 noyabr kuni Germaniya-Yaponiya va mana Ispaniya o'yini bor ekan. Kechki 21:00. Demak, asosiy bahslar 4 xil vaqtda qo'yilgan. Soat 15:00, 18:00, 21:00 va 12:00. Ya'ni kechki 12:00. Demak, mana shu 15:00 ko'rishga noqulay bo'lishi mumkin. Ammo qolgan o'yinlar menimcha futbol ko'radigan vaqtga qo'yilgan. Soat 12:00 mana 24 noyabr yakshanba kuni. Demak, Braziliya-Serbiya bu ham qiziq bo'ladigan. Braziliya-Serbiya o'yini ham qiziq bo'ladiganga o'xshaydi. Soat 12:00 Xayrulla Hamidov. Demak, bu yakshanba kuniga to'g'ri kelyapti. 24 noyabr kuni bo'lib o'tadi. Demak, menimcha asosiy ma'lumotlar berib bo'lindi. Jahon chempionatini bizning kanalda voqealarni kuzatib boring. Qo'shimcha yana ma'lumotlar berishda davom etamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.